Assalomu alaykum do'stlar. Allo kayfiyat kanaliga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda dunyoda o'zlarining juda ham o'zgacha iste'dodlari tufayli Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan odamlar haqida gapiramiz. Dasturimiz boshida shaxsan o'zim maxsusan Allo kayfiyat muxlislari uchun bitta videorolik tayyorlaganman. Marhamat ko'rib baholang va fikringizni albatta kommentariyada yozishni ham unutmang. Avstraliyalik Franz Müller u 4ta mototsiklni ushlab turish bo'yicha yangi rekord o'rnatdi. Mototsikllarning har biri Fransning qo'llari va oyoqlariga bog'langan edi. Mototsikllarni professional haydovchilar haydar edi. Frans rekord o'rnatish uchun mototsikllarni kamida 10 soniya ushlab turishi kerak edi. Lekin Frans xohlaganidan ham oshib 24 soniya ushlab turdi. Odam 4ta bunday kuchli mototsiklni ushlab turish uchun qanday kuchga ega bo'lishligini hatto tasavvur ham qila olmayman. Bundan tashqari, mototsikllarning har birining vazni taxminan 175 kilogramdan edi. Franz Müller ilgari ham Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan ediki, u yelkasida 560 kilogramlik vaznni 30 soniya davomida ko'tarib turishga muvaffaq bo'lgandi. Dunyodagi eng kuchli soqolli odam Anatas Kantrimas dunyodagi eng kuchli soqolga ega. U birinchi rekordini 2000-yil amalga oshirgan ediki, soqoli yordamida 54 kilogram vaznli gimnastika Irina Moskovskini ko'targan edi va yana o'sha soqoli yordamida bir necha metrga kichik samolyotni va 3 tonnalik jipni ichidagi 5 askari bilan tortishga ulgurdi. 2012 yilda Kantrimas yanada og'ir vaznli qizni ko'tarishni xohladi va 60.5 kilogramdagi yangi rekordini o'rnatdi. Uni hatto Gollivud filmlarida rol bajarish uchun taklif qilishdi. Lutz Eichholz. Ushbu nemis yigit 9 metr masofani shishalarning ustidan mototsiklda haydab o'tdi. Uning ushbu rekordi 2011 yil 24 sentyabrda o'rnatildi. Shishalarning soni 127 dona va umumiy masofa esa 8.93 metr edi. Bir vaqt o'tgach, 3 yillik tayyorgarligidan va ko'p yillik amaliyotidan so'ng ushbu nemis ekstremal baland joylikdan o'sha bir g'ildirakli mototsiklida pastga qarab tushdi. Ushbu joy 5671 metr balandlikda Eronda joylashgan. Balandlik va haroratning 40dan -7 darajagacha o'zgarishi bilan bog'liq katta muammolarga qaramay, Eichholz rekord darajada pastga tushishni amalga oshirdi. Ilgari hech kim hech qachon bunday balandlikdan mototsikl bilan pastlikka tushmagan edi. Rekordchining aytishiga ko'ra, ba'zi bir joylarida juda ham qiynalganki, hatto taslim bo'lishiga ham oz qolgan. Ammo bu loyiha men uchun juda muhim edi. Shuning uchun men kutganimdan ham ko'ra ko'proq muvaffaq bo'ldim, dedi Lutz Eichholz. Domino odamlari 2016 yilda AQShning Maryland shtatidagi elektr jihozlarini sotuvchi kompaniya yordamida 1200 kishining matrasda qullashi o'zining rekordini o'rnatdi. Ushbu g'alati aksiya menejerning jamoada to'planish va korporativ ruhni ko'tarish uchun yig'ilishida bo'lgan. Hamma matraslarning yiqilishi 13 daqiqa 38 soniya davom etdi va domino liniyasining o'zi 2ta ko'rgazma zalini egalladi va 34 marta egildi. Ammo xitoyliklar bunga shunchaki ko'z yumib qarab turolmadilar va bir necha oy o'tgach ular bu rekordni yangiladilar. Siz ilgari shunga o'xshagan rekordni ko'rganmisiz? Agar ko'rgan bo'lsangiz, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin.
Ushbu video rolikimiz sizga yoqdi degan umiddamiz. Videoga like bosib, albatta kommentariy yozishni ham unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha.